Jürgen'le körüsek sırada makinanı. Vay. Vay göç gitti mi bu? Hop. 46.384 kilometre. 46.000 kilometre yürgen. Ana yan kısmından görünüşler makinanı. Aka orkan bir basıp varayım da açılsın. Şumka bo'lmagan ha. Xo'p. Mana orqa qismiga kirsak, oldin bosib o'ring da orqasi ochilsin. Yo ochiqmi? Nima? Orqa qismida mana benzinda yuribdi. Zapaskalar tushmagan ha. Zapaskalar mana. Hali hech qanday tushmagan yangi. Lamas video rolik ko'rishni istagan obunachilarimiz uchun men sizlarga o'zimning ikkinchi kanalim, ya'ni Surxon Show kanalini tavsiya qilaman. Bu kanalda ham xuddi sizlar istagandek mashina narxlari haqida video roliklar har bazor qo'yib boramiz. Deyarli har kuni mashina haqida video rolik qilishga harakat qilib boramiz. Bu kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar hamda qo'ng'iroqcha tugmachasini ham bosib qo'yishni unutmaysizlar degan umiddamiz. Bu kanalda ham mashina narxlari va eng muhimi reklamasiz video roliklar chiqadi. Bu kanalda chiqayotgan video roliklar davomida sizlarga birorta ham reklamalar ko'rsatilmaydi. O'tib obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz akalar. Ha, aytgancha ekraningizda ko'rinib turgan Nexia 1 avtomashinasini bizlar rozigirishga qo'yganmiz. Rozigirish tartibiga 500 rubl evaziga ishtirok etib, ekraningizdagi Nexia 1 avtomashinasi yoki ko'plab sovg'alarimiz sohibiga aylanishingiz mumkin. Ishtirok etishni xohlagan obunachilarimiz bo'lsa, ekraningizdagi WhatsApp raqamlari orqali bizlarga murojaat qilishingizni so'rab qolamiz. Mana qabul so'ragan akalarimizga 2013-14 yili 3-chi pozitsiya. Cobalt avtomashinamiz. Mana ko'rinishlarni ko'rib turibmiz. ABS tormoz sistemalari bor. Xo'p, boshqa bu yerda nima metan bor ekan. Baloniga kelsak, balonlar holati normal, sustenada. 15 lik diska balonlar bergan ekanlar. Salonga kelsak, salonda nima o'zgarish bor? Polik bor, chexol qilmagan, baribir o'rnatilgan. Audio sistemalar ko'rinishi o'ziniki, edeklikterlarda ham yerga sal o'zgartirish bor. I bu yerda ustiga torpediga taqilgan matolar qo'yilgan. Yurganini ko'rib olsak sirasi mashinani. Voy. Voy go'ch ketdimi bu? Hop. 46.384 kilometr ekan. 46.000 kilometr yurgan. Yaxshi, medikarlar yo'q. Voy. Arka kısmını bir tekrar alalım ya. Hadi arka kısmı. Telefonla takıp uyuştu. Karatçı. Yan kısmında yine bir tekrar tutamız. Bu tarafıdan yine dolamız. Ana. Arkasını görsek bana. Temir metan, zapaskalı, balonlar haması. Öz joyida. Arkasını sekeyim, çırp koyamız. Yaxshi, hozir so'raymiz qolgan ma'lumotlarni. Kraska toza mi aka? Kraskasi toza. O'zi mashina qayerdiki? Mashina Denovdiki. Denovdiki. Narxi qancha dedingiz? 85 ming. 85 ming aytilyapti. Bermagan narxingiz? 77 ming. 77 ga bermagan. Variantga kelishda bo'ladi? Yo'q. Faqat naqdga. Nomeringizni ayting aka. 97 lik. 97 kodi bilan. 135 50-90 50-90 rakamları. Mana Lasetti sıraga akalarımız için 2011 yılda ishlab chiqarilgan Lasetti avtomashinasi mana motor holatlarini ko'rib tursizlar. Propanda reduktorlari qatnab hozir ko'ramiz orqa tomonlarini. Kraskasi faqat hozir ko'rsatayotgan birdaniga mana shu krilada kraska bor ekan. Hozirroq qolgan tomoni hamma tomoni toza deyapti ekanmiz. Balonni ko'ramiz. Balonlari 15 lik diska balonlar holati bo'ladi. Hozircha xizmat qiladi, lekin oxir vaqtda almashtirish kerak. Mana eshik apshipkalari. Polik chexol, poliklar ham normal qimmat poliklar. Chexoli bor, bar o'rnatilgan, audio sistema ko'rinishi. Yurganini hozir ko'rib olamiz, kaltizda ekan. Sraz yurganini ko'rib olsak 198.249 kilometr yurgan ekan. Yaxshi, salonda boshqa o'zgartirish yo'q ekan. Shu
sumka bo'lmagan-a. Xo'p. Mana orqa qismlar kirish. Oldin bosib o'ringda orqasi ochilsin. Ya ochiqmi? Ha, yaxshi bu yoqlari hamma tomoni shu. Yana bitta ko'rsatdik, bunday ko'rinishini. Orqada temir metan. Yaxshi. Bu tarafta açamız bu. Mana zapas balonlar hamma tomon joyida, choklari chirib qolmagan. Voy. Qayer mashinasi aka bu? Muzrobot tumanining avtomashinasi. Kraska faqat o'ng taraf krilloda, boshqa joy toza ya. Boshqa joylar toza. Narxi 70 aytilyapti. Bermaganingiz necha bildingiz? 58 dedingizmi? 58 ga bermadingiz. Variantga kelishsa bo'ladimi? Faqat naqdga ya. Barterchi birorta mashinaga. Barter kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 kodi bilan 572 08 28 raqamlari ekanmiz. Mana Cobalt so'raga akalarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan 2-pozitsiya Cobalt. 2019 dekabr ekan, deyarli 2020-yil desa ham bo'ladi. Mana motorlar, qadimgi 1.5 motor. Bu yerda ko'rsatadigan hech qanday belgi yo'q, hammasi shu zavodskoy kelgan bayagi hammasi. Yaxshi, balonlari yangi 14lik diska balonlar. Yumshoq balonmi bu? Yumshoq balonlar taqilgan ekan. Ich qismiga kelsak, aha mana. Ikkinchi pastada o'rganib qo'ying shunday. Xo'p, polik chexol bor. Xo'p, chexollarincha yaxshi chexollar ekan. O'zi sistemada o'zgartirish yo'q. Yurgani hali 6000 km dedi. Hozir ko'ramiz yana ham. Kalit yo'q ekan. Salonda boshqa hech qanday o'zgartirish yo'q, qarachi. Yo'q, lej bo'lmagan. Yaxshi, shumka qilmagan, orqani ko'rsatamiz. Orqada faqat parda taqilgan oynaga. Chexol, zo'r chexol ekan lekin. Yaxshi. Aha, hozir. Orqa tarafini ochyapti akalar, hozir ko'rsatamiz. Mana aka. Orqa qismida mana benzinda yuribdi. Zapaskalar tushmagan, ha? Zapaskalar mana. Hali hech qanday tushmagan yangi. Aha. Yaxshi, qayerli mashinasi edi bu? Sarosiyo tumanining avtomashinasi. Narxi 120 kam bor. 100 aytlab kam bor. Bermaganingiz bildimi? 94-93 ga bermayapsiz. Variantga gaplashsa bo'ladimi yo'qmi? Yo, variantga yozib pul kerak iloji. Faqat pul bor. Iloji bo'lsa pul kerak. Aha. Yaxshi, nomeringizni ayting aka. Nomerda ayt Bahrom. Ana. Bahrom. Oldidami? Bahrom, nomerda. 99 kodi bilan. 522 9345 raqamlari ekanmiz. Mana Cobalt so'ragan akalarimiz uchun 2019-yil 2-pozitsiya Euro orientaga Cobalt avtomashinasi. Mana deflektorlarga, nima radiator panjaralariga nikl qo'yilgan. Motorlar mana shu hamma o'rgangan. ABS tormoz bor albatta. Hamma ko'rib yurgan motorlar. 4ta sakiniskalar qo'yilgan, balonlari yangi. Xo'p. Nechilik balonlar o'rnatilgan ekan, qayerda edi? Topib olaylik. 14lik ekan, yo'q 15lik ekan mana. Bunday sakursachim kerak, 15lik diska balonlar o'rnatilgan mana. Eshik apshukalar Cobalt yozib qo'yilgan, polik qilingan, chexol qilingan, bar o'rnatilgan avtomat korobka. Sidenalar sidigan variantidan bu audio sistemalar ko'rinishi deflektorlar atrofiga nikl qo'yilgan. Salonda yana nima o'zgartirish qilingan? Salonda qo'shimcha o'zgartirish qilinmagan. 19 ekan. Ikkinchi pozitsiya Euro varianti. Yaxshi mana. Boshqa o'zgartirish ko'rmadik biz. Bu bilmayman, xos egasidan so'rang, hal so'raman. Yaxshi, orqa tarafi. Mana narxlarini endi so'raymiz, hali so'ramadik. Mana chexollari zo'r, qimmat, yaxshi chexollar. Orqa tarafi yevrolarda mana uchnoy orqali oynalar ko'tarilib tushirilishi. Mana yon qismidan ko'rinishlari mashinani. Aka, orqani bir bosib yuboringda ochilsin. Aha, bo'ldi. Mana benzinda yuribdi. Chokla hamma tomoni ko'rinishlari. Yaxshi, hozir so'raymiz qolgan ma'lumotlar ekanimizdan. Apa yozuvlari bilan.
egasi mana edi akamiz. Aka bu yurgani qancha ekan? 43000 km yurgan. Toza edi bu hamma tarafi. Toza. Toza. Qayerda mashinasi aka bu? Denovda. Denovda o'ziniki. Aha. Narx qancha bo'lyapti o'zi? 105. 105 aytasiz, bermaganingiz? 100 ga bermagansiz. Variant kelishda bilamiz. Faqat naqdga. Nomeringizni ayting aka. 90 kodi bilan. 266. 266. 1518. 1518 raqamlari.